Qo'qon aka chaqirdi bir kuni, Toshkentga chaqirdi, keldim, gaplashamiz dedi. 92 kilogramm tushaman men dedim. Endi boshqa ilojim ham yo'q edi, menda variant yo'q edi, chunki Bahodir akani kutsam, uje yana 4 yil kutsaman. Kutaman, 4 yildan keyin men 32 kilogramm. Ko'nglim sezyapti deydi. Sizda qanaqa bo'ldi o'zi? Men oltin kutganmidingiz? Bir kun ayniqsa shu bo'ydan oldim, bir kun oxirgi kun juda ham och, qorin, ikki mahal trenirovka ustiga vez. Vez ham Xitoydan adashdim, Osiyolarda shu Olimpiadaga litsenziya beradigan turnirda borimni berdim. U mendan, men shuni bildimki, u mendan bu narsani kutmagan edi. Juda ko'pchilikda fikr bo'ldi, agar o'sha nokdaun bo'lmaganda bu jang boshqacha bo'lib ketishi mumkin edi. Uxlamagan, yig'ilib kutib o'tirishdi o'zi. Menga 1 soat oldin videolar kelyapti, men razvalkada o'tiribman, hali kengam yo'q. Qo'l ishlamay qolyapti-da, men raqiblarim tushunyapsizmi? Dadam bilan Rio 2016-yil Olimpiadani ko'rib o'tirganmiz televizorda. Ichimdan qanaqadir yig'i kelyapti, qo'y yig'lama o'g'il bolasan, u nima, u hamma qarab turibdi. Assalomu alaykum. Danga loyihasi navbatdagi son Olimpiada qahramonlari bilan suhbatlarimizni davom ettiramiz. Bugun boks bo'yicha Parij Olimpiadasida oltin medalni qo'lga kiritgan hamyurtimiz, bokschimiz Lazizbek Mullajonov mehmon bo'lyaptilar. Assalomu alaykum. Lazizbek, tig'iz vaqtingizga qaramasdan yo'q demay kelganingiz uchun tashakkur. Rahmat katta. Assalomu alaykum sizlarga ham. Shunday ko'rsatuvlaringizga chaqirganlaringizdan juda ham xursandman. Tayyor bo'lsangiz, intervyuni boshlaymiz. Tayyormiz. Hop, sizni o'zi hayotdagi vazningiz 100 kilodan baland va hatto o'sha 92 plusda qatnashib yurardingiz o'zi. Lekin mana bu musobaqaga, ya'ni Parijdagi Olimpiadaga eng ko'p jabr chekib kelgan siz bo'lsangiz kerak menimcha. -15, plus dieta, ovqatlardan voz kechish. O'zuman Olimpiadada, ya'ni -92 vesda ishtirok etish, ya'ni vaznda ishtirok etish rejasi qachon tuzildi? Uni qanaqa bo'lishi haqida qanaqa suhbatlar o'tkazdingiz? Ya'ni bu vaznga tushishga qachon qaror qabul qildingiz? Kim bilan maslahatlashgan holda? Vaznga tushdi. Men o'ylamagandim ham bu vaznga tushishga to'g'rirog'i menga taklif bo'ldi. Men hech o'ylamagandim. O'sha federatsiyamiz rahbarlari, bosh murabbiyimiz, To'lqin Qilichev tomonidan, ustozimiz tomonidan taklif berildi. Jahon chempionati Toshkentda bo'lgan jahon chempionatidan oldim, taklif berildi. Serbiyada 92 plus vaznda jahon chempionatida qatnashdim, medal olmadim. O'shandan keyin Bahodir Jalolov akamizni Toshkentda bo'ladigan jahon chempionati o'zimiz uyimizda qo'yadigan bo'lishdi. Keyin To'lqin aka chaqirdi bir kuni, Toshkentga chaqirdi, keldim, gaplashamiz dedi. Bo'lib keldim, aytdi, shunaqa vaziyat, Jalolovni qo'yamiz. Sen 92 nima deysan? Tushib turib 92 da o'zingni ko'rmaysanmi dedi. Chunki sen ham talantli, rezultat beradigan bo'lasan dedi. Nima deysan shunga? Vesing endi ko'p. O'shani sendan so'ramoqchiman, nima demoqchisan o'zing dedi. Shunda edi, men qaradim, Bahodir aka tushadigan bo'lsa gap so'z yo'q dedim. Bahodir aka mayli tushsin, lider, Olimpiada chempioni, jahon chempioni. 92 kilogramm tushaman men dedim. Endi boshqa ilojim ham yo'q edi, menda variant yo'q edi, chunki Bahodir akani kutsam, uje yana 4 yil yutqazasiz. 4 yil yutqazaman. Kutaman, 4 yildan keyin men 32 kilogramman. 29-30. Endi nimagadir erish uchun nimadandir voz kechish kerak deydi-yu. Shunaqa narsa bo'ldi menda. Qilaman dedim, qanaqa bo'lsa ham qilaman dedim. O'sha federatsiyamiz rahbarlari dietolog bilan ishlashdi, bizga tavsiya qilishdi, yaxshi dietolog topib. Dietolog bilan ishladik jahon chempionatiga. Toshkentda bo'ladigan 92 kilogramni sparringlar o'tkazdim. 92 kilogramni o'zini ham o'sha nima deydi, birinchi raqamli bokschilari bor O'zbekistonda. Sparringlar o'tkazdik, bizni nomimizni ma'qul ko'rishdi, jahon chempionatiga qo'yishdi va o'sha jahon chempionatida men ishonchlarini oqladim deb o'yladim. Uchinchi o'rin birinchi o'sha katta musobaqam, uchinchi o'rinni oldim. Shundan boshlangan 92 kilogramga tushish. Shu bilan 92 kilogramni qolib ketdim. Mana 92ga tushish har safar organizm bilan kurashishga sabab bo'ladi baribir. Olimpiada oldidan boshladingizmi dietani? 92 kilogramga tushish. O'zi mana o'zi doimiy vazningiz 105-106 kilo. 105, 106, 107 shuna yuraman o'zi. Organizm bilan juda ham kuchli nima deydi? Jang ketadi. Jangni oldingi jang deydi-yu. Men oldin 92 plusda urushganimda jang haqida o'ylardim.
plan qilardim, jang qanaqa, nima, qanaqa urushaman, sapernikni ko'rib 92 da men vesim o'ylayman xolos. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, men vesimdan o'tsam bo'ldi-da menga, tushundingizmi? Ko'rinmaydi, parda bor, tushundingizmi? Ves bilan sapernik orasida. Ham muhimi tarozidan o'tsam bo'ldi, uni kimligi qizig'i yo'q menga. Sapernikni. Shunaqa bo'lib qoldi. Ves bilan olishaman har kun. Juda ham qiyin. U so'z bilan ta'sirlab berib bo'lmaydi. Kechqurun bir kun ayniqsa shu bo'ydan oldim, bir kun oxirgi kun juda ham och qorin, ikki mahal trenirovka ustiga ves. Ves ham 92 ga rosa ravna bo'ladi. 92:00 bo'ladi. 100 gram, 200 gram hammasi ravna. Maksimum organizm imkoniyati. Oxirida qadalgani shu. Boshqa keyin shuna bo'ladi. 92 kilogramda nima deydi? Sapenida qiziq qolmay qoldi-da. Ves qilsam bo'l, tarozda shu yotaman. Tarozni o'tsam bo'ldi, tezroq ertalab bo'lsa deyman. O'sha uyqu ham kelmaydi. Shu darajada och qorin uyqu kelmaydi. Bilaman, uxlamasligimni. Uxlamasam kuch bo'lmasligini ham bilaman. Keyin harakat qilaman, lekin uxlamayman. Uni bilaman, uxlamasligimni. Ertalab kecha shu yorug' tushadi. Tarozga ketamiz, tarozni o'tib olaman, bo'ldi. Men birinchi yutug'im shu-da. Vesni yutdim. Bugun yutdingiz hisob bugun kunni. Vesda endi tashlash, to'g'ri tashlash bor-da. Men shu hech qachon ves tashlamaganman-ku. Endi ves tashlashni endi boshlayapman. Kimdirlar yoshligidan ves tashlab uje biladi sxemasini. Immuniteti bor. Men birdaniga boshqa atmosferaga tushib qoldim. Men nima qilish kerak, nima qilish kerak emas bilmayman ishdim men. Xitoyda adashdim, Osiyolarda shu Olimpiadaga litsenziya beradigan turnirda 20 kun qolganda ves qildim. Nima deydi? Ves qilish ham bu yo'l bilan ham bu yo'l bilan ves qilaverasiz misol uchun-da. Qaysi 20 kundan ves qilasiz, 2 oy, 3 oydan ves qilasiz. 20 kunda ves qildingiz, o'sha organizmingizdan hamma yo'q chiqib ketdi. Kuchingiz ketdi. Kuch yo'q, quvvat yo'q, urushgan narsangiz qolmaydi, nolda bo'lib qolasiz. Ha, 2 oyda sekin uzoqdan olib kelib, hali sxema bilan, plan bilan bugun 200 gram bo'lsa, ertaga 300 gram plan bilan olib ketadi uzoqdan. O'shanda hali quvvat ham joyida bo'ladi. O'zingiz ham o'zingizni yaxshi his qilasiz-da. Mana shu Osiyo o'yinlarida yutqizdim litsenziyaga bo'lgan musobaqada. O'shandan dars oldim o'zimga. Va o'sha Osiyo o'yinlaridan kelib yana boshqatdan boshladim. Respublikadan boshladim, yana respublikaga tushdim, respublikani yutdim, xalqaro turnirga bordim. Atta rezultat qilib yana keyin litsenziya musobaqaga bordim. O'sha men ves tashlash sxemasini tushunib oldim. So'rayman Hasan Boykalardan, ves kim tashlaydi? Undan so'rayman, bundan so'rayman. Kim qanaqa tashlaydi, hamma har xil tashlaydi-da vesda. Eng professionali o'ylayman Hasan Moyka bilan bilmadim ves tashlash bo'yicha. Maslahatlarni oldim, qanaqa, nima. Eng muhim 3 ta qoidasi nima vazn tashlayotganda? Eng muhim 3 ta qoidasi, 3 ta qoida emas, asosiy qoidasi, misol uchun trenirovkada 2 kilo ketqizdingiz-a, misol uchun 2 kilo ketqizdingiz. Kelib turib 3 kilo yeb olsangiz siz minusdasiz, 1 kilo, to'g'rimi? 2 kilo ketib turib 3 kilo, hali nafs tashlaganingizdan keyin nafs yegisi keladi-ku. Misol uchun 2 kilo tashladingiz, kelib turib 2,5 kilo yedingiz. Siz 500 gram minusdasiz. Taroz bilan ishlash kerak. Chiqdingiz, 2 kilo tashladingizmi? Kirdingiz, 1 kilo yeyish kerak. 1 kilo plusdasiz siz. Plan bilan uchirish kerak. Hatto o'zi jangi xayolda joy ham qolmasagan o'zi. Yo'q, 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 aka. Ovqatlanish, mashg'ulot necha kaloriya ketdi, qancha qoldi? Taroziga har bir soat taroziga chiqasiz. Ozgina suv ichdingizmi, chanqadingiz, ozgina bir qultum suv ichdingiz. Gret qancha endi bu bo'lgan bilmaysiz primerni. U ham ta'sir qiladi. Yo'q, taroziga chiqasiz. Qancha ichdim ko'rasiz, tushasiz. Shunaqada, tushundingizmi? Postoyanni taroz bilan ishlaysiz, vesiz kontrol qilasiz. Bulari bor. Bo'ydan oldin bo'yda bu ham. Bo'ydan oldingi jang. Bo'y osonda men uchun bo'lib qoldi. Chem vesdan ko'ra bo'y oson bo'lib qoldi. Oldin faqat bo'yni o'ylab, bo'ydan keyin bo'lardi, lekin hozir shu vesni o'tib olsam bo'ldi. -92 uchun nimalardan voz kechdingiz? Eng sizga og'ir bo'lgan 5 ta narsa. -92 uchun asosiy men yeb yurib anaqa qilgan bo'laman. Trenovka qilib yeb yurib, hali bo'sh qop tikka turmaydi dedi. Shuna narsada. Yeb yurgan bo'laman, ovqatdan juda ham qiynaldim, to'g'risi. Organizmga yengillik-da bu. Organizmga yengillik, ham uni ustiga och qoringa trenirovka ikki mahal, i trenirovka ham prosta futbolka shortingda emas, 2-3 qavat kiyinib qilasiz. Vesagon, alo, ves tashlaydigan kiyimlar ustidan kiyib havo o'tkazmaydigan, organizm charchaydi, organizm nafas ololmaydi, organizm charchaydi. Aytganingizni qilmaydi-da, majburlaysiz. Kerakmi, majburlaysiz.
shu narsalardan voz kechdimda. Uyqudan voz kechdim, aslida kechqurun uxlab bo'lsa yaxshi. O'sha janglar orasidagi kayfiyatsiz yurishingiz, emotsiyani kamligi, bu ham baribir qisman shunga borib taqalarkan-da, ya'ni ruhiy jihatdan siz уже bu ikkinchi jangingizda, ringga chiqib bu ikkinchi jang, chunki birinchisi bu bo'lgan. Shunaqa, birinchi men qiyin narsadan o'tib oldim-da, qandaydir olimpiada endi yutyapman, men yutishimga aniq ishondim. Allohdan so'radim, Allohdan so'rab aniq ishondim. Vesimni yutsam bo'ldi dedim-da, vesimda yaxshi o'tdim, o'zimni yaxshi his qildim. Qanaqadir bilmadim, olimpiadada emotsiya berilmadim. Iloji boricha nima deydi, oddiy janglar yutgandek o'zimni his qilib, yo'q ishonmadimmi olimpiadani yutayotganimga, qanaqadir emotsiya bo'lmadi, man o'zim ham tushunmadim. Bolalarga ham aytdim, Abdumalik, emotsiya bo'lmayapti manda. Yo, bu ya'ni hayotda unaqa emas siz o'zi aslida, lekin ringda bilmadim. Keling, olimpiada haqida gaplashamiz. Birinchi, ya'ni o'sha ro'yxat e'lon qilinganda 7 ta vazn uchun menimcha oltin kutilmagan ikkita sportchidan bittasi sizsiz, buni tan olish kerak. Masalan, oltin kimdan? Shaxsan butun O'zbekiston boks ahli ham asosan oltin ikkita odamdan kutdi. Bu Hasanboy Do'smatov va Bahodir Jalolovdan. Qolganlarda imkoniyat 50-50 baholandi. Sizda ham shunaqa edi. O'zingizchi, o'zingiz masalan sportchilarda bo'ladi-yu, masalan kimdir tush ko'rganini aytadi, bu musobaqada menga omad kerak, kimdir ko'nglim sezyapti deydi. Sizda qanaqa bo'ldi? O'zingiz oltin kutganmidingiz? Men o'zimda oltin kutmagandim, chunki 92 kg juda ham kuchli, konkurentsiyali vest. Tezkor bokschi. Tezkor bokschi i liderlar ko'p. Bir xil vestlarda 2 ta, o'zingizdan tashqari 2 ta, 3 ta bo'lsa, lider bo'lar. Biz vestda 5 ta, 6 ta edi. Men ketishdan oldin ham aytdim, 80 kg bilan 92 kg olimpiada yonadi. 92 kg'dan ham ko'proq 80 kuchliroq edi, lekin aslida shu 2 ta vestda lider bo'lar juda ham ko'p edi. Shunda ham ko'p. O'shaning uchun nima deydi, 92 kg'da oltinni o'zimdan kutmagan, medalga erishib olsam ham deb borgan edim to'g'risi. Ya'ni savol berish edi, demak siz rejangiz mana shu yerda borib turib, keyin baribir yana 92 plusga chiqish keyingi olimpiadada, shunaqa edi. Shunaqa edi. Orada vaqt yutqizmaslik edi mana. Aniqam, vaqt yutqizmaslik edi, 92 kg'da ham o'zimni sinab ko'rish edi. Sinab ko'rdim, yaxshi, xudoga shukr, lekin men o'sha oltin olimpiada qiyin-da, tashqaridan turib ko'rsangiz qiyin, to'g'ri. Endi ichkarisida bo'lmaganmiz olimpiadani. Olimpiada degan narsa bor edi bizda. Yoshligimizda endi olimpiada, o'zingiz bilasiz darajasini. Bizda ham xuddi shu narsa edi tashqi tomondan. Keyin men olimpiadaga bordim, nima deydi, atmosferani ko'rdim. O'zimga o'zim aytdim, hammasi misol uchun odamda, ular ham sizga o'xshagan. Yutsa bo'ladi, dadam ko'p aytadi menga. Bu ham odam, san ham odam. Unda ham ikkita qo'l, sanda ham ikkita qo'l. Ne olib qarasangiz bu gaplar to'g'ri-da. O'shaning uchun o'zimga o'zim har kun turnovga chiqaman, bu olimpiada sana olimpiada, bu olimpiada sana olimpiada deb o'zimga o'zim shu narsani ishontirdim. To'g'risi. Juda ko'p aytdim shu gapni o'zimga. Bu olimpiada sana olimpiada. Qachon kelasan, yana qachon kelmaysan olimpiadaga. Qura, sizga juda ham omadsiz keldi. Siz tomonda bira to'rasi, adashmasam 2 ta, 3 ta lider bor edi siz tomoningizda, ya'ni siz va birinchisi Abbos Muhiddin, bu olimpiadada chempionlik uchun asosiy da'vogar edi. Avvalida, musobaqa avvalida xorijiy ekspertlar shunaqa yozishayotgandi va siz u bilan birinchi jangga o'zi to'qnash keldingiz. Yangi vazn, ilk olimpiada, bosim, shu jang haqida menimcha o'zingiz ham ko'ngliz to'lmagan o'sha ishtirokda. Eng qiyin jangingiz bo'ldi menimcha birinchisi, yo boshqachami? Yo'q, hamma jang qiyin bo'ldi menimcha uchun. Finaldan tashqari hammasi qiyin bo'ldi. Shuni qura chiqdi. Kutib turamizda qurani aniq qilib xudodan so'rab kutib turamiz. 90 kg bitta chiqdi. Men aslida o'sha Kubalik bilan shu italiyalik aslida konkurent bir-biriga oltinga da'vogar ekanasi ko'rilyapti. Men o'zim ham bilaman ular kuchli sportchiligini, shu ekanasidan bittasiga tushib qolmasam bo'ldi, короче. Men medalga to'g'ri kelsak bo'ldi, medal pul finalga deb. Hech yo'q, yarim finalda ko'rishsamiz. Hech yo'q, shunaqa niyatda edim. Shunday qura chiqdi. Birinchi jang turibmanda. Abbos Muhiddin bilan. Abbos Muhiddin bilan birinchi jang turibman. Sal kayfiyat tushdi. Endi lider o'ylandim. O'tirib mali yonimda edi. Qanaqa chiqdi dedi, italyancha tushibman, sam yo'q edi bu yana. Qandaydir lekin ko'nglim to'q edi. Men shuna yutadigan bo'ylarimdan oldin qanaqadir hali Alloh qalbimni yasab qo'yadi. Xotirjam bo'ladi-da ko'nglim qandaydir. Lekin yutaman mali dedim. Desam, bilaman yutasan dedi. Ko'nglim xotirjam dedim. O'shanda birinchi o'sha mali bilan gaplashdim.
trenerimiz trenerim telefon qildi Alisher aka. U bilan gaplashdik. Alisher aka yutamiz Xudo xohlasa desam, ha, конечно yutamiz dedi. Ishondim o'zimga. O'zimga ishondim. Bir federatsiyamiz rahbarlari ham keldi, To'lqin aka. Mashi bo'yidan o'tsang, уже uyg'olsangga oson ketadi. Sen finalni jangi shu dedi. Nastroy berishdi menga. O'zim ham to'g'ri nastroy qildim. Allohga tavakkal chiqdim. Borimni berdim. U mendan, men shuni bildimki, u mendan bu narsani kutmagan edi. Oson o'tib ketaman deb o'ylab. Oson o'tib ketaman deb o'ylab, nastroyini noto'g'ri qilib chiqqan menimcha u, hali osonroy bo'y bo'ladi deb. O'zi ham hayron qoldi. Shuni ko'rdim. 2 raund uchun qoldi menimcha. Oxirrog'ida 2 raund oxirida. Lekin kech bo'ldi. Shuni kutmadi mendan, lekin u yaxshilikka bo'ldi menimcha. Abbos Muhiddin bilan jang paytida juda ham jiddiy kayfiyatda edingiz. Juda bu o'sha nastroyni bir qismimidi, jangga tayyorlangan strategiyani emotsiyasiz. Emotsiyasiz, asosiy fokus jangga qaratilgan, hech qanaqa nimaga berilmasdan. И menga shunaqa nagruzka bo'ldi. Ham eng qiynalayotganim men terma jamoada vest bo'yicha, boshqa bo'yicha, keyin jerebovka chiqdi. Eng qiyini sizniki bo'ldi. Eng qiyini meniki и birinchi tushadigan men bo'ldim. Boshini ochdingiz. Yo'q, bitta qiz bor edi, qizimiz bor edi. Qizimiz tushadi mendan bir kun oldingi kun edi. Saperniga chiqmadi. Keyingi bosqichga yo'l oldi. И men hamma nagruzka menda. Hali bizda o'zbekchilikda bor-ku. Boshlab berish. Ochim, boshlab berish, ochim. Yutqizsam komandagilarga ta'sir qiladi deb o'zimga o'zim shunaqa yelkamga yuk tushdi. Ishonasizmi, birinchi yutqizsam, qolganlar hammasi yutqizmagan, bitta men yutqizgan komandada yurishga xijolat bo'ldim-da, to'g'risi. Yo, yutqizsam bo'lmaydi, yutaman, yutaman, yutaman. Bu san olimpiada endi, o'zimga o'zim ishontirdim. Chiqdim, ishimizni qildik. Allohga shukr. Tojikistonlik bokschi bilan tushdingiz, undan keyin va juda ko'pchilikda fikr bo'ldi, agar o'sha nokdaun bo'lmaganda bu jang boshqacha bo'lib ketishi mumkin edi. O'zingizdan o'tdimi shu fikr? O'zim ham tushundim o'sha raund, 2-raund tojikistonlik boksga ketayotganini. O'shanda endi meni fikrim, balki qo'shilmassiz, o'sha Abbos Muhiddin qilgan xatoni siz qilgandek tuyuldingiz, unga nisbatan biroz pastroq nazar qaragandek bo'ldingiz raqibga. Menimcha, men ham shuni aytdim, hozirgacha javobini topolmayapman. Yo'q, shunaqa mensimayroq chiqdim, yoki uni nima deydi, boks uslubi meni uslubimga tushmadi. Qanaqadir hali qiyshiq bokschi deydi-yu, shunaqada. Yo'q, shunaqa bo'ldi, yo'q bunisi, o'zim ham tushunmayapman, lekin qandaydir o'xshamadi. O'zi meni ishim ham chiqmadi, yo'q nastroyda bo'ldimmi, nima, yo'q medalga, mo'sh siz aytganingiz ham bo'lishi mumkin, chunki medalga kirgan edim, shu polfinal deydim. Bo'ldi, menda medal bor-ku degan sal bo'shashish bo'ldimi? Shunaqa bo'ldi. 2-raund tojikistonlik bokschiga ketayotgandi raund. Allohga shukr, Alloh nasib qilib o'sha udar tegib qoldi, yiqildi. O'sha ham biz tomonga burib yubordi. Chunki unga qarab ketayotgandek tuyulayotgandi. O'zi mana shu nokdaun olimpiadani oltin medalini asosi bo'lib xizmat qildimi? Qaysir ma'noda xizmat qildi. Chunki 2-raund tojikistonlik bokschiga ketganda doim nima deydi, 1-raundda olgan odam 2-raundda olgan odam yetib oladi-yu, yetib olgan odamda kuch motivatsiya ko'proq bo'ladi. Chunki u yetib oldi sizga. Hali yugurishlarni kayfiyati yaxshi ko'ramiz-ku, orqadan yetib olganda kuch ko'proq bo'ladi, motivatsiya. Mo'jiz 3-raund shunaqa bo'lardi unda. 2-raund keldi, yutdi 3-raund. Unda nima deydi, umid bor, motivatsiya bor. Shunchalik bosqichi bo'lardi menimcha unga ketganda. Bir narsa juda ko'pchilikni hayron qoldirdi. Finalgacha hamma jangingizda qiynalyapsiz. Qiynalib chiqib kelyapsiz-da, kuch bilan, nokdaun bilan, kuchli raqiblar bilan, lekin finalda yosh bola bilan bo'kishgandek xotirjam edingiz, juda yirik hisob bo'ldi. Raqib ham o'zi qo'lini ko'tarib olib turganda. Qanaqa nastroy bu? Chunki finalda, o'zi aslida finalda birinchi raqamli sportchi bilan tushdingiz mana shu vazndagi. O'sha kubalik o'zi Ozarbayjon nomidan tushadigan. Finalga tayyorgarlik, final haqida batafsil so'zlab bersangiz, chunki bu qiziq juda ko'pchilikka. Finalga tayyorgarlik, finalga chiqdim. Juda ko'pchilik raqibingizni favorit ko'rgan edi bu finalda. Favorit ko'rgan edi, finalga chiqdim. O'sha Ozarbayjonlik sapernigimiz bilan 86 kg dan ko'targan vesini, men 92 kg dan tushganman. Men vest qaytarganman, u vest ko'targan. U baribir udarlarda ham farq bo'ladi. Chunki men eng og'ir vazndagi udarlarda ham urishib,
yeb ko'rib, urib, ular bilan teng raqobat qilib kerak bo'lsa yutib yurganman. U 86 kilolar ham baribir 2-3 kilo ham bilintiradi. Udari albatta 2-3 kilo emas, 10-20 kilo haqida gaplashyapmiz. Может, u shu narsadan ham qo'rqib chiqdi. Men o'ylashim bo'yicha. Siz bu narsadan? Men bu narsadan ishonch bilan. Ishonch bilan, chunki men to'g'risi 92 kilogramda ham, 86 emas, 92 kilogramda ham udarlarni uncha his qilmayman. Chunki men 92 kilogram plusda tushib, ular zarbalarini yeb o'rganganman. O'shaning uchun bular udarlarni qanaqadir ma'noda unaqa kuchli ta'sir qilmaydi menga. Men o'zimga ishonch bilan chiqdim. Ishonch nimadan ortdi? Razvalkada o'tiribmiz. Bo'ldi, finalda men deb endi organizm sal nima deydi? Bo'shashi, medal bor sizda. Yutqizsiz, nima bor? Kumush, yutsiz oltin. Asosiy finallarsiz, olimpiadaning finalida yana ham isbotladingiz. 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 Razvalkada o'tiribman, mana oldin Asadxo'ja telefonimni o'ynab o'tirsam, u menga videolar kelishni boshlayapti. Qishlog'imizda viloyat hokimimiz katta ekranni o'rnatib, hamma xalqimiz O'zbekiston vaqtiga 1:30 da tushganmi, uxlamagan. Yig'ilib o'tiribdi. 7 yoshdan 70 yoshgacha uxlamagan, yig'ilib kutib o'tirishibdi. U menga 1 soat oldin videolar kelyapti. Men razvalkada o'tiribman, hali kengandim. Dadam ham o'tiribdi hatto. Hokimimiz o'tiribdi. Qishlog'imiz faxriylari o'tiribdi. Katta insonlar o'tiribdi. Do'stlaringiz, do'stlar, tanish, bilish, do'st, dushman hammada bo'ladi. Hammasi o'tiribdi. Endi asosiysi mening dadam o'tiribdi hatto. Yutqizsam shuncha odamni oldida endi men Fransiyada turman. Dadam o'shda o'tiribdi-da, qanaqa holatga tushadi deb turib o'zimga o'zim shunaqa miyamda aylanyapti. Buncha odam sira bosyapti-da qandaydir. Yutman sen bo'lmaydi, o'sha boshqatdan o'shda nastroy qilish boshladi. Ya'ni nastroy o'sha videodan keyin finalga o'sha to'zda bo'ldi qaytadan. O'zgardi, boshqatdan yana ham kuchliroq. Men dadam uchun ham yutmasam bo'lmaydi. Chunki endi tasavvur qiling, o'tiribsiz shuncha xalq. Bilmayman, mingtadan ko'pida-da odam. O'tiribdi, o'g'lingiz ekranlar qo'yib yutqizdi. Shuncha odam ovora siz uchun to'plangan, ko'rgan, bari. Dadangiz xijolat. Xijolat bo'lasiz-da. Ya albatta. Xijolat bo'lasiz. Xo'p, ikkinchi o'rinda oling. Baribir xijolat bo'lasiz. Siz uchun o'sha davlat rahbarlari, viloyat rahbarlari vaqtini ajratib kelib o'tiribdi sizning qishlog'ingizda. Otamni o'rniga o'zim qo'yib ko'rdim, to'g'risi. Yo, men xijolat qilishga haqqim yo'q otamdan. O'zimga o'zim yana ham yutasan san, xudo xolasan. Allohdan rosa so'radim, to'g'risi. Chiqdim. Qo'l ishlamay qolyapti-da mana raqiblarim, tushunyapsizmi? I ko'pchilik menga kelgandan keyin ham atdi. Butun xalqimiz ko'pchilik duo qilgan. Juda ko'pchilik. Bitta akamiz ham bor, aytyapti, shu qishloqda to'planib ko'rib o'tirganlar, odamlar tasbih o'girib o'tiribdi-da sanga, deyapti. Xudodan so'rab. Kuch quvvat so'rab. Kuch quvvat so'rab. Ha, o'zimga shu narsa bilinadi. Chiqamanku, o'zimga bilinadi. Ahli ko'p duo qilgani, masjidlarimizda qanchadan qancha duo qilishdi, eshitdim, bildim. Qishlog'imizda, nafaqat qishlog'imizda, butun nimada. Butun O'zbekiston birlashib tomosha qildi olimpiadani. Juda ham, men shu olimpiada qandaydir nima deydi? Hajirishkani sezdim-da o'zbek xalqi tomonidan. Juda ham kuchli podershkani sezdim. Duo qilishdi, i bu jangda ham bilindi. Shaxsan menga bilindi jangda. Chiqyapman, ko'rdingiz-ku, o'zim ham qanaqa ustoy, i Alloh qalbimga ham solib qo'ydi-da. Qanday spokoyni, men hali emotsiya ham berilmadi. Oxirida o'sha davlatimizni madhiyasini bayroqda ko'rganimda shob turolmadim o'zimni. Qo'yaralar. Lekin jangni mana 2-chi raundda ketyapti, anu raqib tekqiz olmayapti sizga. Xotirjam, bu xuddi anu bu kecha bu jangni yutib olganday tutdingiz o'zingizni. Ya'ni bu o'sha ruhiy bosimni yengib o'ta olganingiz. Shunaqasi ham bo'ladi. Xo'p, mana raundlar orasida berilgan ko'rsatmalarni eslay olasizmi hozir? Finaldagi. Raundlar orasida chiqishimdan oldin bittalik zarba bilan emas, ikkita uchtalik zarba bilan borishni so'rashdi. Chunki bittalik zarbaga Kuba maktabi aldab qo'yadi, sanaldi. O'zing birinchi bo'lib, uni ishlashga bermadi-da. Ikkinchi raund, birinchi raund tugab kelganimdan keyin shot necha desam 5-10 ursangga zo'r, xuddi shunday ishlagan deyishdi. Xuddi shunday ishdi, men o'zim xuddi shunday ishlagan bo'ldi deyishdi. Chiqdim, yana o'sha ishni qildim. Ikkinchi raund keldim, necha deb so'rasam bo'ldi, ikkita raund oldik.
3 round qo'lingni ko'tarib, udara olmasdan chiroyli o'tkazib bo'ldi deydi. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Bu raqib ham taslim bo'lardi 2 raunddan keyin. 2 raunddagi raqib o'zi ham xohlamadi. Jangimni qayta ko'ryapman, jangimizni sharhlagan sharhlovchimiz aytayapti. Ikkinchi yutqizayotgan odam yurish kerak oldiga. Kelmayapti, u ham o'zi yurish qilmayapti. U o'zi xohlamadi. Taslim bo'lardi 2 raundda. Yo'q, u ikkinchi o'sha chiqishdan oldin 2 o'ringa rozi bo'lib chiqqan. Mani o'ylashim bo'yicha yoki o'sha shotdan keyin ham yana ham rozi bo'ldi bu natijaga. Xohlamadi yutishni qandaydir. Yoki o'sha 1 raund boshidagi bittikta og'ir zarbadan keyin cho'chiganmikin zarba qabul qilishgan? Shuna bo'lishi ham mumkin chunki. Chunki bu boshqa vazn toifasini zarbasi-da baribir. Shunaqa chiqib turib, sразу men o'sha o'zbek maktabini shkolasi jigariga ko'proq chiqib turib men harakat qildim, 2 marta jigar tegizishga, o'sha 1 marta zo'r tekkanini sezdim o'zim. Yaxshi jigariga tekkanini, moshin o'sha ham birintirgan bo'lishi mumkin. Albatta. Butun musobaqa davomida xotirjam keldingiz, lekin boya aytganingizdek, baribir bayroq ko'tarilganda, medal taqilganda to'lqinlandingiz. O'zimni olimpiada chempioni nimani his qiladi shaxsida turganda? Olimpiada chempioni endi hammada har xil ketsa kerak, olimpiada chempionligi. Men shaxsida chiqqanimda, shaxsibaga chiqmagunimcha ham ishonmadim, to'g'risi. Instagramda ham post qoldirdim-ku, bu tushunmasman deb o'ylab qolyapman. Rostdan do'stim ham telefon qiladi, gaplashamiz. Tushunmasmi deymanda bunga, tushunmasmi. Man chunki yoshligimda olimpiada dadam bilan Rio 2016 yil olimpiadani ko'rib o'tirganmiz televizorda. Bektemir akalar, Shahram akalar havas qilib, dadamni ko'zidagi havasini ko'rib, olimpiada chempionlariga, o'sha olimpiada qatnashayotganlariga xudo xohlasa men ham bo'laman degandim o'zimga, lekin orzuyim shular deb o'ylamasdim. Endi orzuligicha qolsa kerak deb o'ylaman, chunki olimpiada chempionligi men uchun juda ham yetib bo'lmaydigan darajadagi balandlikdagi orzu edi. Shoxsibaga chiqquncha ham ishonmadim, shoxsibaga chiqqanimdan keyin medalimni 2-3-2 o'rindagilar chiqishdi, o'sha medallarni olishdi. Mani medalimni olib kelayotganimda уже ishonishni boshladimda, men medalimni olib kelyapti, уже o'sha yerda chuqur nafas oldim. Mani medalim olib kelyapti deyapman. Na hali medal olib kelayotgan u kameraga chiqmagan, medal olib kelayotgan inson ham bitta ko'rdida mani sahnaga deyapti-da, medal уже erishding deyapti. Medalni taxti ushadim, birinchi qaradim medalga. Boyana qaraganda. Yetishdim-a dedim, medal og'ir. Ichimdan qanaqadir yig'i kelyapti, qo'y yig'lama o'g'il bo'lasan, nima, hamma qarab turibdi uyda. Zalda, mashhur nimada, sovuq bo'layotgan joyda. Bayrog'imiz ko'tarishni boshladi madhiyamiz bilan. O'zim ushlab turaman, to'g'risi. Men faxrlanib ketdim, shuncha davlat, hatto arenasi juda ham katta edi-da, har xil davlat, butun Yevropa kelgan. Men sabab bayrog'imiz ko'tarilib, madhiyamiz jarayonlayapti. Shuncha odam bizni madhiyamiz. Men uchun, men sababli o'rnidan turib, madhiyamiz tinglayapti degan narsa keldi-da o'zimga. O'sha yerda keyin yig'i keldi, yig'ladim. Quvonch ko'z yoshlari deydi. Olimpiada chempioni bo'lib uyg'onish qanaqa siz? Olimpiada chempioni bo'lib uyg'onmadim, chunki uxlamadim.
Qunamadim. Nima deydi? Uyqu kelmadi ko'zimga. Ertalabgacha tabriklar. Birinchi o'rinda dadam bilan gaplashdim, bo'ydan tushishim bilan. Ertalabgacha tanish bilish, aka-uka, do'st birodar. Tabriklar qabul qildik. Videolar tomosha qilib, o'sha saytlar qo'ygan YouTube'dan boshqalardan bo'ylarimizni ko'rib, o'sha medal taqqanlarimizni ko'rib, ertalabgacha uyqu bo'lmadi, uxlamadim. Abdumalikni jangi edi, keyin Abdumalik ertagasiga Abdumalik uyqusini buzmay deb koridorda o'tirganman ertalabgacha telefon o'ynab. Lekin men hozir hamma mana bularni sani biladi. Siz chempion bo'lgansiz, lekin bundan oldin bir kun avval to'lqin qilichib, mazasi bo'lmay qoluvdi jangingizdan bir kun avval. Bu qanaqa ta'sir qildi ichki muhitga? Jamoa bosh murabbiyini birdaniga sog'lig'ini yomonlashishi. Jamoa bosh murabbiyini sog'lig'i yomonlashishi komandamizga ta'sir qildi. Chunki jamoamiz boshi, ustozimiz mazasi bo'lmay qoldi. Hammamiz qandaydir tushkunlikka tushdik. Buni o'sha federatsiyamiz rahbarlari ham tushunishdi. Undan keyin bizni yig'ishtirdi, bizga dalda berishdi. To'lqin akani sog'lig'i haqida ma'lumot berishdi. Gaplashtirishdi biz bilan, hammasi yaxshi dedi. И o'sha To'lqin akalar uchun ham YouTube beringlar iltimos deb Sakin Jitibayevich rahbarimiz aytishdi. To'lqin akalar uchun ham YouTube beringlar, xursand bo'ladi, sal ko'rib, agar yutqizsanglar naоборот ketib qolishi mumkin yana sog'lig'i dedi. Bizga yana motivatsiya bo'ldi bu narsa. To'lqin aka, keyin medallar olib bordik-ku. O'sha nastroyniyasi zo'r edi. 5ta oltin bo'ldi, ko'rgani bordik. Doktorga aytyapti, yuragiga stent qo'yishganku, doktorga aytyapti, 5 stent deyapti, 5 gol deb prigol qilyapti-da, xursand doktorga. Ko'rib xursand bo'ldi deyapsan. Ya'ni har bitta stentga bittadan oltin medal. Endi nima deydi? Shunaqa bo'lib qoldi, ko'rsa emas, hozir zo'r, yaxshi. Judayam zo'r. Olimpiadani erdingiz, videolarni ko'rdingiz, baribir ta'siri bo'ladi-yu. Lekin sezdingizmi shunaqa katta rezonans berib yuborganini, bu sizni g'alabangiz O'zbekistonga kelganingizda? Taxmin qilolmadingiz bunchalik katta shov-shuv bo'ladi deb? O'zbekistonga kelganimda sezdim men Olimpiadani yutganimni. Olimpiada Fransiyada ko'p gaplashdik bu nimada, temasida. Abdumalik bilan ko'p yuraman. Endi Abdumalik bilan gaplashdi. Abdumalik, sezyapsanmi buni nima? Yo'q. Endi birinchi Olimpiadamiz, Hasan Bokalar aytyapti, borganingni bilasan, deyapti. Olimpiada yutganingni aytyapti. Endi u уже ikkinchi Olimpiadasini aytyapti. Biz boshimizni o'tmagan, bilmaymiz. Endi atti Olimpiadani yutgan ham, yutmagan ham birday yuraveradi. Hamma sportchilar shaharchasi hammasi kelib yurib, tabriklayman, yutdingmi, rahmat. Shunaqa boshqa davlatlar bilan ham O'zbekiston bitta tushdi, keyin sezdik atmosferani. Olimpiadani yutganimizni keyin bildik O'zbekistonga kelib. Juda ham bu boshqacha o'tdi bu Olimpiada. O'zbekiston xalqi ayniqsa birlashib, videolarda ham ko'ryapmiz-da, juda ham poddержка kelganimizda ham xalqimiz ko'z tegmasini, juda ham bir bo'lsa haqiqiy kuchligini sezdik. Mana Olimpiadadan yutganingizdan keyin sovg'alar, o'sha prezident sovg'alari, viloyat hokimlarining sovg'alari mana shu narsalar olinadi xalqqa, masalan atrofingizdagilarga birdaniga shuncha narsaga ega bo'lgandek ko'rinadi. Uni ortida 15-20 yillik mehnat, uyqusiz turlar aytganingizdek, mana shu medallarga, mana shu Olimpiya chempionligiga kelish uchun nimalardan voz kechishga to'g'ri keldi? Nimalardan umumiy olib qaraganda orqaga olib tashlasangiz nazar? Orqaga nazar solsak, birinchi o'rinda sportchi uchun og'ir narsa bu oiladan uzoqda. 11 yil bo'ldi men oilamdan uzoqdaman. Juda ham xohlayman mana oilam bilan yurishni, ota-onamga qarashni, ota-onamning xizmatini qilishini, og'zidan chiqqan narsasini olib kelib berishni. Yonida ko'p bo'lmayman, shu narsa meni ko'p anaqa qiladi. Birinchi uchun voz kechgan narsalarim shu oiladan uzoqda. Shundan voz kechdik. Nima deydi yana? Vaqtimiz, do'stlarimizdan misol uchun ko'p bo'lmaymiz. Ko'p do'stlarimni to'yi bo'ldi, yaxshi kuni bo'ldi, yomon kuni bo'ldi. Yonida turolmadim. Misol uchun hali bizda o'sha bor-ku o'zbekchilikda to'y, hashamida, boshqasida yonida bo'lsangiz, keyin sizga keladi-da misol uchun. To'g'ri. Shunaqa narsalar bor. Shunaqa narsalar ko'p bo'ladi, ko'p
aytaman ularga, shunaqa mani vaziyatim tushuninglar. Shu narsalardan voz kechdik. Vaqtimizdan, oilamizdan, do'st-birodarlarimizdan, faqat mehnatda. Tog'da katta bo'lsa ham bo'ladi-da. Yoshligimdan shu tog'damiz, bazamiz tog'da, Yangiobodda, tog'da, tog' ichida, faqat treningovkada. O'shda katta bo'ldi. Ali nima deydi? Shu angrenli bo'lib qoldik ham samolar. Shunday qaramamiz. Turbazada. Turbazada. Xo'p, Olimpiada chempionligi, muvaffaqiyat keldingiz, atrofingizda birdaniga do'stlar ko'payib ketdi qolmadimi? Yo, siz atrofingizdagi do'stlaringiz oldingizga kelishi qiyinroqmi? Tanish bilish masalasini aytmoqchiman. Tanish bilish masalasida menga siz juda boyib ketdingiz, juda mashhur bo'lib ketdingiz, ta'sir doirangiz oshib ketdi, hamma taniydigan odamga aylandingiz va shu paytda men agar bilasizmi yo'qmi 2017-yil yiqilganman-da musobaqada. Yiqilib, juda og'ir ahvolda boksni zo'rlashib, o'sha narsani menga Alloh o'zi dars bo'lgan men kimligini ko'rsatgan deb bilaman. Hozir hozirgi holatimda o'sha payt bo'lgan voqeadan men xursandman. Birinchidan kimligini juda yaxshi tanib olganman. O'shaning uchun hozir ham do'stlarim ko'p emas. Odamni o'zini masofasida ushlashni bilaman. Shu narsani o'rganganman o'sha payt. Ular misol uchun bugun shu narsalar aytgan narsalar paydo bo'lsa, kelgan do'st, ya'ni do'st ham deyilmaydi-da, unaqa inson. Kerak emas menga to'g'risi. Unaqa insonlar nima deydi, bugun kelgan bo'lsa, ertaga ketadi, ya'ni shunaqa holat bo'lsa. Shuning uchun men o'zim uchun kim do'st, kim dushman, kim qanaqa bilib olganmiz, yaxshi insonlarga, yaxshi muomala qilgan insonlarga yaxshi muomala qilamiz. Doim qo'limiz ko'ksimizda. Shu. Bu yoqiga rejalaringiz qanaqa? Endi 92 plusga o'tmoqchimisiz yo mana shu vaznda qolmoqchimisiz? Endi o'sha payt qiynalgan paytim o'zimga o'zim aytdim bo'ldi, bu oxirgisi 92 kilogram qilishim. Menimcha ham shunaqa, chunki Olimpiadani yutdim-da o'zim uchun. Eng katta maqsadlarimdan Olimpiadan yutdim. Bu yog'iga 92 kilogram qilishdi. Menimcha hech qanaqa ma'no ham yo'q-da 92 kilogramda. Menga sog'ligim kerak. Sog'ligim kerak, chunki u hech narsa o'z-o'zidan bo'lmaydi. Och qoringa, trenirovka ustiga yemasdan bir oylab yurish baribir organizmga ta'sir qiladi. Endi qancha pulingiz bo'lsa hamda sog'ligingizni sotib ololmaysiz deb o'ylayman. Men 92 kilogram hozircha endi qilish niyatim yo'q. Xo'p, lekin mana bu kunga qadar 92 plusda doim Bahodir Jalolov sizni 2-chi raqamli qilib qo'ygan va majbur bo'ldingiz bu yoqqa tushishga. Hozir esa yana bitta yaxshi bokschi yetishib kelyapti, Jahongir Zokirov 92 plusga. Bu raqobatga ruhan tayyormisiz? Bu ham chunki juda ko'plab boks mutaxassislar aytayapti, bu anchadan beri bizni terma jamoada bo'lmagan raqobat bo'ladi bu yerda 92 plusda. Albatta, Jahongir Zokirov ham kuchli bokschi, yosh bokschi, motivatsiyasi bor. Nima deydi? Shu men ham ko'ryapman shu narsalarda internetda ko'p gapirishyapti. Xohlasa har qanday raqobatga tayyormiz. Bundan oldin ham shu 92 kilogram plusda raqobatga kirishganmiz. Sabr ham kiramiz, xudo xohlasa. Mani maqsadim kim kuchli bo'lsa o'sha. Chunki u yutsa ham, men yutsam ham ikkalamizning vazifamiz bitta, bayroq ko'tarish. U ham bayroq ko'taradi, men ham bayroq ko'taraman. Kuchli yutsin, kuchli chiqsin. Kuchlini olib borishsin musobaqalarga. Fikrim shu. Bundan buyog'iga ayrim insiderlarni ma'lum qilish uchun professional boksda ham o'zingizni sinab ko'rmoqchisiz. Rejalar qanaqa bu masalada? Professional boksda 4 ta jangim bor, urushganman professional. Ya'ni ko'proq fokus qaratmoqchisiz degan ma'noda samo. Albatta ko'proq fokus qaratamiz, xudo xolasa, chunki Olimpiadani yutdik. Lyubitelskiy boksda trening yoshlarimiz bor, lekin o'sha professionalga ham fokusimiz qaratamiz, chunki kelajak professionalni boksda. Xohlasa Olimpiadadan oldin to'xtatib turgan edik professional boksda, chunki asosiy fokus Olimpiadaga qaratilgan edi. Endi hozir keyingi Olimpiadagacha vaqt bor. Shuning uchun professional boks bilan shug'ullanamiz, janglar qilamiz, borsa chiqib, uni ham atmosferasini o'rganishga harakat qilamiz professional boks. Hali ham Patriot Promotion bilan kontraktingiz amaldami? Patriot
promotion bilan kontraktimiz tugagan. Hozirda lift promotion bilan kontraktimiz bor. O'zbekistonda promotion, lift promotion bilan kontraktimiz bor. Agar xorijdan taklif bo'ladigan bo'lsa, xorij promotionlaridan hozir oiladan uzoqqa yana yangi, bu endi baribir havaskor boks emas, bu baribir boshqa boks, boshqa yo'nalish. Ruhan tayyormisiz ketishga yoki deylik Rossiyaga, deylik Amerikaga, yana hammasini boshidan boshlashga u yerda? Amerikaga juda ham ko'pchilik qiziqadi. Endi men o'zim shaxsan o'zim Amerikaga borib, Amerikada turib, o'sha yerda mashg'ulot qilib, rasman boksga chiqish niyatim yo'q, to'g'risi uydan uzoqda. Xohlayman, agar men shu yaqinroqda Yevropada yoki Rossiyada ko'proq janglar bo'lsa, shu jang O'zbekistonda tayyorlanib, jangga shu borib kelish niyatim ko'proq. Ya'ni Amerikadan bo'lsa taklif, agar parallel Rossiyadan bo'lsa, demak Rossiyani tanlamoqchisiz. Shunaqa. Endi Amerikadan taklif bungacha ham bo'lgan, Amerikaga Olimpiadagacha ham taklif bo'lgan, rad qilganmiz. Endi ko'ramiz, hozir maslahat tashlaydigan odamlarimiz bor, kattalar bor, promotorlarimiz bor. Ushalar bilan maslahatlashib, ko'pchilik bilan baribir fikr almashib turib, bir qaror keldi. Qaror qabul qilamiz, xolos. Intervyuni blitz qismini olamiz. Men qisqa savol beraman. Siz xohlang qisqa, xohlang uzun javob berasiz. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Tayyormiz. Bir kunda telefoningizga necha soat sarflaysiz? 10-15 soat bo'lsa kerak. Telefonga 10-15 soat. O'zbekistondagi 3 ta eng zo'r joy. Farg'ona, Toshkent, Buxoro. Siz tatib ko'rgan 3 ta eng zo'r taom? Men tatib ko'rgan 3 ta zo'r taom, menga faqat shu o'zbek taomlari yoqadi. Osh, albatta so'zsiz, somsa yoqadi. Tandir somsa, keyin shashli. Sizni kumiringiz kim? Mani sportdagi kumirim Usik. Aksar Usik jangga qiziqaman. Siz tanishishni istagan 3 ta mashhur shaxs? Ronaldo. Cristiano Ronaldo? Habib. Uchinchisi kim bo'lishi mumkin? Usikni qo'shib yuboramiz. Usikni qo'shamiz. Sizga berilgan shu kunga qadar eng zo'r nasihat yoki maslahat? Eng zo'r maslahat dadam bergan, eng zo'r maslahat. O'sha payt qishloqda yashardik, dadam aytgan, qishloqda hayotini ko'ryapsan. Qiyin. Osonmas. Osonmas. Agar shatta yursang, shatta yuraverasan umringni oxirigacha. Sen harakat qil, chiq. Haligi batlardan chiqib ket, o'zing erkin his qilib, maqsadlaringga yetgin. Mana shu qishloqda umring o'tib ketmasin. Talantingni ko'rsat dunyoga. Va siz buni uddaladingiz. Men bilan sizni tabriklashim mumkin. Orzuyingizdagi mashina? Orzumdagi mashina gelik. Nimani anchadan beri rejalashtiryapsiz, ammo qilishga vaqt bo'lmayapti. Bormi shunaqa narsa? Bor. To'yib shirinlik yemoqchiman, hech shirinlik yetib borgan yo'q. Chunki shirinlikdan ham voz kechganimda deb. Hali Olimpiadadan keyin shirinlikka yetib boramadingiz. Yo'q. Endi to'yib maza qilib o'tiribdi. Siz selli tortni yeb olganim yo'q-da. Bad. Demak, oz qopdi unga. Xo'p, bolaligingizni 3 ta so'z bilan tasvirlang. Bolaligim 3 ta so'z bilan juda ham sho'x, bezori, gapga kirmas. Xo'p, muammolardan chalg'ishga nima yordam beradi? Muammolardan chalg'ishga ko'proq bir o'zim qolib yoki mashinada chiqib, musiqa bilan o'ylab, o'zim muammolar. O'zingizdagi 3 ta eng yomon xislatingiz? O'zimda eng 3 ta yomon xislatim ko'p uxlayman. Ko'p uxlagandan keyin o'sha tabiiyki vaqtida bora olmayman aytilgan joyga, shu keyin sal dangasaroqman. Yegan, yotgan joylarimni yig'ishtirmayman. Dangasaman. Keyin gapga quloq solmayman. Xo'p, 3 ta eng yaxshi xislatingiz? 3 ta eng yaxshi xislatim ko'nglim sal bo'shroq. Hali chidab tura olmayman yomon bo'layotgan ishlarga. Keyin ikkinchisi odamga narsa so'rasa yo'q deya olmayman. Yo'q deb qaytara olmayman nimasini. Sevgi yoki do'stlik? Do'stlik.
Do'stlikdagi siz qadrlaydigan eng muhim 3 ta narsa nima do'stlaringizdagi? Do'stlikda o'sha eng qadrlaydigan narsam birinchi bo'lib bir-biriga ishonch. Ikkinchisi endi o'sha bitta asosiy bir-biriga ishonch bo'lsa qolgani bo'laveradi. Sizga berilgan shu kunga qadar eng qurutoy sovg'a, eng zo'r sovg'a yoki eng esda qolarli. Esda qolarlisi muhtaram prezidentimiz tomonidan mana berildi-ku uy, mashina, pul. Masa eng katta sovg'a esda qolarlisi. Siz bergan eng zo'r sovg'a? Men bergan eng zo'r sovg'a o'sha ota-onamga ko'p sovg'a berganman endi. Lekin yaqinda umraga chipta sovg'a qildik. Ota-onamizga shu bo'lsa kerak deb o'ylayman. Oyingizlar, onangizlar sizni nima uchun haligacha tanqid qiladilar yoki urushib turadilar? Qaysi nima uchun? Qaysi xislatingiz uchun yoki qaysi ishingiz uchun hali ham gap eshitib turasizmi oyingizdan? Hali ham gap eshitib turaman. Shu aytdim-ku, dangasaroqman, ana narsalarim har yoqda chochilib yotadi. Shuni aloqasidan ko'p gap eshitaman. Xo'p, nimadan qo'rqasiz? Nimadan qo'rqaman? Bu dunyoda noto'g'ri hayot kechirib, nima deydi? Alloh suymagan banda bo'lib o'tishdan qo'rqaman. O'zingiz haqingizda eshitgan eng g'alati mishmish? O'zim haqimda eshitgan eng g'alati mishmish dadasini puliga jaylarni yutib yuradi. Endi oldingi mishmish bu. Shu eng g'alatisi, yoqmadigan mishmish bo'lgan. Hayotingizdagi burilish nuqtasi? Hayotimdagi burilish nuqtasi mana olimpiadadan keyin bo'ldi. Asosiy burilish. Bundan keyin olimpiadadan keyin Olimpiadadan keyin hayotim o'zgarib ketdi, burilib ketdi. Endi aniq amalga oshmaydi degan armoningiz bormi? Aniq amalga oshmaydi degan armonim yo'q, chunki o'limdan boshqa hamma narsaning iloji borligini yana bir marta isbotini ko'rdim. Siz uchun baxt nima? Men uchun baxt ota-ona davrasida hamma sog'lom, sog'-salomat bir-biriga teskari bo'lmagan holatda bir-biridan mamnun holda yashash. So'nggisi kuch nimadir? Kuch halollikdir. Ya'ni halol yashab, to'g'ri yashab, birovni haqqini emasdan, birovdan bir tilis qilsa bo'lmasdan halol pok yashasangiz, hayotingiz ham to'g'ri bo'ladi, birovdan kam joyingiz ham, birovdan qo'rqadigan joyingiz ham ko'chada bemalol yurasiz deb o'ylayman. Ichiga 8 Pro Max. Bu uslub texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir, balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir. Bugun Sportsuz ofisida Parij Olimpiadasi qahramoni, Olimpiada chempioni Lazbek Bulajonov bo'ldi. So'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilariga tilak va fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Sportsuz saytiga omad tilaymiz. Bizni shunchalik hurmat qilib chaqirib, suhbatlashganlar uchun rahmat. Sizga ham rahmat kattakon. Sizlarga faqat omad. Nima deydi? O'zlaringizning ishlaringizni, o'zlaringizning sohalaringizni birinchi bo'lishni nasib qilsin. Rahmat.